O'rtoqlar, 17 oktyabr. Mana bu Meraka qishlog'iga yuklarimiz ketyapti. Mana bu 7 yillik домовка mizdan kesib berganmiz, o'rtoqlar. 900 metr qilib berganmiz. 900 metr Merakaga ketyapti. Mana чётко qilib kesib, bog'lab berganmiz. 40 ming so'mdan qilib berganmiz donasini 7 yilligini, o'rtoqlar. Ketyapti Merakaga 900 metr. Keyin mana bu 4 metrlik стойка larimiz, keyin 3 metrlik ikkita стойка larimizni qilib berganmiz. Meraka qishlog'iga ketyapti. Tursunboy borib tashlabdilar, o'rtoqlar. Ukalari uylanmagan. Ah, Meraka o'rtoqlar. Ana shu yerga ketyapti. Meraka. Kelaverasiz, o'rtoqlar, Qashqadaryo shahri. Vaziyat shunday bo'lib qoladi. Mustafa, siz orqadan chiqib boravering. Man sekin orqangizdan boraman. Mayli? Любой joydan boravering. Iskubra tegmaydi mana du. Ya, tegmaydi. Yana shu lotilarga boringda, yana man agar kelmay qolsam, stolga tushiraveradi. Nima? Ravshan uyiga Mirzayev domining yonida esidan chiqadi. Sizni Bilmaysiz, ha? Otasini uyini bilasizki, yemish olib borib. Yemish olib boradi. Olmadi-ku. Ana shu yerga boravering, stolga tushiraveraman, orqangizdan yetib boraman bir ikki narsalar. Buni narxini olgan, sizga narxini beraman. Ikki borib qo'ydab ketdi. Hayda. Orqamdan borasiz.